ko'p xotin olmang. Taliban yo'lboshchisi o'z qo'mondon va zobitlariga xuddi ana shunday chaqiriq bilan chiqdi. Afg'on toliblar rahbari Mullo Hibatulloh nomidan bitilgan ikki varaqli farmonda ko'p xotinlilikdan tiyilish kerakligi urg'ulanadi. Buning sabablari ham aytilgan. Avvalo, ko'p xotin olishning qimmatga tushayotgani. Keyin xuddi shu holat toliblarning dushmanlariga qo'l kelib, Talibonni tanqid qilishayotganidir. Toliblar rahbari qaysi erkaklar ko'p xotin olishi mumkinligini ham ochiqlagan. Bular birinchi xotindan farzand ko'rmagan yoki xotini o'g'il tug'maganlar. Shuningdek, ko'p xotinni ta'minlashga qurbi yetadigan boylar va beva ayolga uylanayotganlardir. Ana shu shartlarga mos tushgan erkaklar istisno tariqasida ko'p xotin olishlari mumkin. Biroq, shunda ham harakat yuqori mulozimlardan ruxsat zarur bo'ladi. Hozir bu qaror Afg'oniston va Pokistondagi Taliban jangchilari hamda zobitlariga tarqatilmoqda. Shundoq ham Afg'oniston va Pokistonda ko'p xotin olish noqonuniy emas. Aksar holatlarda qiz boladan so'rab o'tirilmaydi. Afg'onistondagi faol ayollar har doim Talibonning xotin-qizlarga munosabatini tanqid qilib kelishgan. Hozir Taliban rahbarlarining ko'p xotin olishni cheklash qarori nozik pallaga to'g'ri kelmoqda. Sababi Toliblar Afg'oniston boshqaruvida ishtirok etish uchun muzokaralarga kirishganlar. Shunday holatda bir savol ochiq. Taliban siyosiy maqsadlarda faqatgina o'z imijini o'zgartirmoqchimi yoki haqiqatan o'zi o'zgarmoqdami?